Deyishadi. Ertaroq turmushga chiqsang ersiragan deyishadi. Kechroq turmushga chiqsang o'tirib qolgan deyishadi. O'zingdan yosh kattaroqqa turmushga chiqsang cholga tegibdi deyishadi. Kichkinaga turmushga chiqsang yosh bilan boshini aylantirib tegib olgan deyishadi. Tengdoshingga turmushga chiqsang er-xotin yoshida farq bo'lishi kerak deyishadi. To'ydan keyin Alloh farzand bersa zo'rg'a turgan ekanda deyishadi. Alloh farzand nasib etmasa bu tug'mas ekan deyishadi. Sodda kiyinib yursang hijob ichida ijod deyishadi. Birinchi xotin bo'lsang buni erini aniq ikkinchi xotini bor deyishadi. Ikkinchi xotin bo'lsang birovni baxtini o'g'irlab olgan deyishadi. Internetdan foydalansang eri dayus ekan deyishadi. Agar foydalanmasang zamondan orqada qolgan, ongi past deyishadi. Bir nimadan xafa bo'lsang noshukur deyishadi. Xursand bo'lsang kamroq xursand bo'l, baxtni yashirish kerak, ko'z tegadi deyishadi. Sharoiting oddiy bo'lsa nochor deyishadi. O'zingga to'q bo'lsang poraxo'r deyishadi. Insonlar doimo nimadir deydi.